Assalomu alaykum. Mana men hozir Amir Temur ko'chasini ko'p qavatli uylardan 7-etaj 58 kvadrat bizga juda ma'qul, chunki biz davlat ishdamiz, bo'lib to'lashga farzandlarim bor, o'g'illarim. Xursandman. Oldingi to'lovlari juda ham oz. Bemalol haligi to'lasa bo'ladi. To'lovlarni qildik. Endi oyma-oy to'laymiz har oy. House tanlaganimizni sababi biz ko'p yerlarda istadik, ko'rdik. Birinchidan mana hozir haligi землетрясение deymiz, shunga chidamliligini ko'rdik. Etajlarini joylashi, undan ham uyda ichdagi obstanovkasi, masalan, spalnya alohida, kuxnyasi, hol hammasi joy-joyida joylashgan. Shunisi ma'qul bo'ldi bizga. Oldingi to'lovi va keyingi to'lovlari ham ma'qul bo'ldi. Rahmat katta.